Assalomu alaykum aziz o'quvchilar va hurmatli aziz ota-onalar. Bugun bo'lib o'tgan lider katta nomer 12 testimizdan birinchi A guruh o'quvchisi G'aniyev Nurazjon matematika, tanqidiy fikrlash hamda muammoli masalalarni o'z ichiga olgan testimizdan 100% natijani qayd etib, g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Bitta chiroyli alqishlab qo'yamiz. Barakalla. Marhamat G'aniyev, o'zingizni tanishtirgan holatda o'quvchilarga qanday motivatsiyangiz bor? Assalomu alaykum. Mening ismim G'aniyev Nuraziz va men Westminster JM o'quv markazida o'qiyman. Meni ingliz tili ustozim Jo'rabek Shuhratov va matematika ustozi Madina O'g'lovaga katta rahmat aytaman va sizlarga motivatsiya. Eng muhimi o'zingizga ishonch, boshqalarning fikriga quloq solmang, chunki ularning fikri har kuni o'zgaradi. To'ppa-to'g'ri. Eng muhimi o'zimizga ishonishimiz kerak, chunki boshqalarning fikri bizning natijamizga ham, nimamizga ham ta'sir qilmasligi kerak. Bugun boshqalar boshqa gapni aytsa, ertaga boshqa gapni aytib turadi. O'ziga ishongan insonlar esa G'aniyevga o'xshagan 100% natijani qayd qilishda davom etadi. Yaqinlashib kelayotgan birinchi bosqich prezident maktabining birinchi bosqich testiga ham sizga omad tilamiz hamda sizdan 100% natijani kutib qolamiz. Sizdek shogirdimiz borligidan hamisha faxrlanamiz. G'aniyev Nurazjon, bitta chiroyli alqishlab qo'yamiz.